Assalomu alaykum aziz opa singillarim. Xuddi suratdagidek o'tkazmali adrasdan kaketkani qanday bichib tikamiz, birgalikda ko'rib chiqamiz. Yoqalarga juda ham diqqatli bo'lamiz. Qop bilan qaraymiz. Adresda qopni qanday bo'lamiz? Mana hozir men mana shu adresimizni ikki bo'lagini kir, buni teng o'rtaga tushirib oldim. Mana choyka mana yon tomonga tushyapti. Bu andazamizni kekitgan qismi. Bu tepa qismi edi. Biz buklovda olib, yoqani chiqarib oldik. Endi bu past qismi bo'lsa nima qilasiz endi? Mana shuni o'rtalig'ini olib tashlaysiz va yuqoriga chiqarsiz. Buni olib tashlaysiz. Men bu tomonni zborga bermoqchiman. Yoqamizdan tepa tomonini 5 sm belgilagan holatda mana shunday ovalni qilib yoqamizni chizib olamiz. Demak, bizning andazamiz tayyor mana. 5 sm. Maton ustiga qo'ygan holatda andazamizni kaketkamizni qirqib olamiz. 1 sm'dan chakka tashlashni unutmaymiz. Mana xuddi mana shu kabi. Albatta, matoni gullarga e'tiborli bo'lamiz. Adras qachon bitsak, gullarga juda ham e'tiborli bo'lishimiz shart va zarur. Bizning andazamiz tayyor, ya'ni kaketkamiz tayyor. O'rta markazlarni belgilab oldik. Xuddi mana shu kabi. Endilikda nima qilamiz? Birinchi o'rinda yoqani tikishdan boshlaymiz. Yoqalarimizga albatta filzirni yopishtirib olamiz. Yoqalarni alohida ko'chirib olganmiz, ya'ni andaza qog'ozdan filzirniga andaza qilib, yoqalarni ko'chirib olganmiz. Va matoga yopishtirilgan holatda yoqalarni mana tikib olmoqdamiz. Qora filzirdan foydalanganmiz. Endi yoqalarni qirqib bost qilib chiqamiz. Bost qilganimizdan so'ng qizlarjonlar kaketkamizga o'rnatib olamiz. Dazmol qilgan holatda. Yaxshilab dazmol qilib olishni unutmaymiz. Mana. Old kaketkani ustiga qo'yamiz. Birinchi o'rinda tikib chiqamiz. Kaketkalik darsida aytib o'tganman, assarcha olishni qanday qilamiz? Assarchani olib, assarcha ustiga patbortda qo'ndirib olganmiz va bular ustidan hammasini birlashtirgan holatda mana tikib chiqdim va qirqib, yana bost qilib olamiz. Kaketka darsida maydalab tushuntirilgan. Biz bu yerda astarimizga bost qilib oldik, patbortimizni bost qilinmagan ekan. Endi esa qirqilgan
chokimizni ortiqchasini qirqib tashlangan holatda astar qismimizga chokni bosti qilib olamiz. Dazmol qilganmiz juda ham chiroyli turadi. Ikki tomonni ham yaxshilab dazmol qilamiz. Beldan pastini 55 cm qilib chizib olamiz, chunki orqani ham beldan pasti 55 cm. Orqa bilan oldinning etagini farqi 5 cm bo'ladi. Bu yerda to'liq olamiz, orqani 5 cm qisqartirib olamiz. Bu yerda hozir mana shu etak biz uchun ma'qul keladi. To'liq olishimiz kerak. Albatta, oldin qopini tiketgan vaqtda qopga 1 cm chok o'tib olishimiz shart. Men o'rgatganday qilsangiz, xuddi mana shu kabi libos chiqadi.